Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Vassalomu alaykum va rahmatulloh. Go'zal xulq sohibi payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga eng yaqin bo'lgan, eng yaxshi ko'rgan kimsalardan bo'lar ekan. Rasulimiz alayhisolam aytdilarki, inna min ahabbikum ilayya va aqrabikum minni majlisan yawmal qiyamah ahasinakum akhlaqan dedilar. Sizlarning ichingizda men eng yaxshi ko'radiganim qiyomat kunida menga mahbubrog'ingiz va qiyomat kunida menga eng yaqinroq turadiganingiz sizni axloqlaringiz, chiroyliklaringiz dedi. Odoblilar, husn xulq sohiblari Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yakışık oladıkın ve en yakın oladıkınlar. Ve inne abgadakum ileyye ve abadakum minni meclisen yevmel kıyamet. Ve minni yaman kuradıkınlar. Menge yakımsız oladıkın, yakımsız rak oladıkın, yaman kuradıkın rak oladıkınlar. Ve kıyamette minden oturuşta mecliste en uzak oladıkınlar. Bunlar el-thertharun vel-muteşeddikun. وَالْمُتَفَيْحِقُونَ dediler. Üçte sıfatta ettiler. Yani bu degeni, bunu aytudular, sahabeler ettiler ki, ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hani bu sarsarlar ne degenini, muteşeddikin ne degenini bilemez o, ama mutefayhikunlar kim diyordular? Peygamberimiz aleyhisselam, الْمُتَكَبِّرُونَ ular mutekabbirler dediler. Gelin bana şu hadisini yaşıra uğurgenemiz. Yani Resulümüz aleyhissalatü vesselam ayet yaptılar ki menden kıyamette men yaman körülgen ve menden uzakta buladıkanlar deyip üçte sıfatlı adamlarda ayet yaptı. Birincisi el-thertharun dedi. Yani sarsar. El-thertharun degeni bu aslında utikur gepiradığı adam. Manasız geplerini yem gepiru uğradığı adam var. Zirkip getirdiği adam. Şu tohtasayı diyorsunuz. Kayırdan gepirse çıkıp gel uğradıkanlar buladığı bir davrada oturup. Ne madan gapirsiz ortadan chiqib turaveradi. Mana shunaqa voy qachon to'xtayarkin deb hozir bizga ma'viza qilyapti o'tirib olib. Shu to'xtasa mana bir ma'viza qilaman deyapsiz marosimda o'tirib. To'xtamaydi. Qayerda bo'lsa ham mana shuni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yomon ko'raman deydilar. Qiyomatda mendan uzoqda turadi. Ikkinchisi vaysaydigan odam. Vaysda hujjatsiz gapiradi. Dalilsiz gapiradi. Mana shu ham bir husn xulq emasligini ko'rsatyapti. Uchinchisi mana so'radilarki sahobalar, xo'p sarsorlarni bilamiz, mutashaddiqinni bilamiz, ya'ni og'zini to'ldirib gapiradiganlar bo'ladi deydi, og'zini qishaytirib. Mana bu mutafayhiqun kim deyodilar? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ular mutakabbirlar dedilar. Ana o'shilar mendan qiyomatda eng uzoq joyda o'tiradiganlar. Demek biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qancha yaqin bo'lamiz deyotgan bo'lsak azizlar, shuncha odobimizni, axloqimizni go'zal qilishimiz kerak ekan. Qiyomat kunida hammamiz qilgan amallarimiz taroziga qo'yiladi azizlar. Mezon haq, adolatlik bo'ladi. Mana shunday, mana shu yoziladi. Hammasi yozilgan shundoq taroziga qo'yadi. Bir tomoniga savob amalimizni, bir tomonimizga gunoh amalimizni. Allah savob amalimizni og'ir qilsin ilohim. Endi mana shu mezonda og'ir bo'lishiga sabab kerak. U mahalda juda tashna bo'lib ketamiz. Qani edi shu og'irroq kelsa, bir gram bo'lsa ham og'ir yutsamizda o'shunday. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytibdilar, Imom Termiziyda bu hadis keltirilyapti. Abu Dardo radhiyallohu anhu'dan Rasulimiz alayhi vasallam aytibdilarki, ما شيء أثقل في ميزان المؤمنين يوم القيامة من خلق حسنين دلر. فإن الله تعالى لا يبغض الفاحش البذيء. يعني قيامة كندا مؤمن ميزان دا تراسست خصل خلقتين كرة أغرق نرسة بولميد. خلين أزكينا بس يا ماشون قويشلكي خانش أغرق بكتركن خصل خلق. البته الله تعالى fahish va chirkin so'z aytuvchini yomon ko'radi dedilar. Fahish so'zni aytuvchini yomon ko'rarkan, chirkin so'zni aytishini. So'kinish mu'minga xos emas ekan azizlar. Fahish so'zlar so'kinish mu'minga xos emas. So'kinishni to'xtatish kerak. Bu Alloh taolo yomon ko'radigan.
Allah Hakk Azze ve Celle yoktirmaydigan illetlerden bittesi. Çirkin sözler, fahiş sözler, odamlarda olduğu da hakaretlerini ko'p işletiş. Kıyamet günü de bendene amellerini tartkende bana şu adalet tarazısı da yakşı amellerini ağır kilip cennetke hukum kılınışlığı kereyi bölgende adam için en kereyi onun tarazını ağır buluşu bulsa bu husnu hulk onlar için en kereyi hesaplanırken. Hususen azizler bugünlük günde bizde husnu hulk juda zarur. Endi mana o'sha so'kinish, gapirish, boshqa haqoratlar to'g'ridan-to'g'ri bo'lmasa ham internetda bo'lyapti-da. Internetda yozyapti-da, xuddi gapirmadim deb o'ylayapti. Lekin arablarda bir maqol bor. Al-maktub kal-maktub deydi. Al-maktub kal-maktub, ya'ni yozilgan narsa gapirilgan bilan barobar deydi. Yozganimizga ham qiyomatda javob beramiz Allohning huzurida. O ağzımız bile çıkıp gapirgan bilen beraber. Lekin hazır afsus ki ijtimoiy tarmoqda haqorat, so'kinish, beadoblik ko'payib ketgan. Güzel xulq umrni ziyoda bo'lishligiga ve yurtni obod bo'lishiga sabab bo'larkan. Peygamberimiz sallallohu aleyhi ve sellem aytdilar ki, kimga muloyimlikdan nasiba berilgan bo'lsa, unga dünya ve ahiret yaxshiligidan nasibasi berilgan. Sile rahim, husnu xulq ve yaxshi qo'shnichilik diyorlarni obod, umrlarni ziyoda qiladi debdilar. Oyisha onamizdan rivoyat qildi, Imom Ahmadda keldi. Demek Rasulimiz alayhissalotu vassalam bizlarda o'sha qancha muloyim bo'lsak, muloyimlarga o'sha nasiba berilishligi, dunyoyu oxiratda yaxshilik nasibasi berilishi, sile rahim va husnu xulq qilgan va qo'shnilari bilan yaxshi muomalada qilishlik sababli umr uzayar ekan. Diyarlar obod bo'larkan. Yana husnul xulq haqida Rasulimiz alayhissalotu vasallam aytdilarki, albatta mu'min o'zini husnul xulqi ila roza tutuvchi va bedor bo'luvchini darajasini topadi. Qarang, husnul xulq bilan shuncha narsaga erishishimiz mumkin ekan. Nafl roza tutgan, kechalari qoyim bo'lgan ibodatini, savobini husnul xulq bilan topishimiz mumkin. Mana shu bitta husnul xulq chiroyli muomilamiz bilan sadaqa ham qilganning savobini topishimiz mumkin ekan. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Termiziyda keladi, u zot aytadilarki, tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa dedilar. Bir birodaringning yuziga tabassum qilib kulib qo'yishing ham sen uchun unga sadaqa dedilar. Va uni yaxshilikka buyurishing, amr ma'ruf qilishing, nahy munkar qilishing ham sadaqa dedilar. Yo'lda adashgan odamni to'g'ri yo'lga solib qo'yishligin ham sadaqa dedi. Yo'ldan toshni, tikanni va suyagini olib tashlashligingiz sadaqa. Chelagingizdan birodaringizning chelagiga suv quyib bermog'ingiz ham sadaqa dedilar. Mana shular hammasi sadaqa mana. Yo'l adashib qolgan odamni yo'lga solib qo'yishlik. Bu ham bir sadaqa. Hozir endi bu poytaxt bo'lgan uchun keldi-ketdi mehmonlar ko'p bo'ladi. Ba'zi odamlar bordi, to'xtab turib, falon ko'chaga qanday boradi desiz, bilmasa ham ayoqqa ketding deb yuboradi. Bechora adashib yurib, o'zimiz necha marta shunaqa bo'lganmiz. Bilmasa ham aytib yuboradi, keyin o'zi ham kulib qo'yadi orqadan, ha bo'pti-da endi. Adash top qoladi. U sadaqadan bebahra bo'ldi bechora. Aslida sadaqa ekan mana shu, ihson ekan. Bir odamni to'g'ri yo'lga solib qo'yish, bilmasa bilmayman desin. Bilmayman, men bu yo'lda bu ko'chani bilmayman, lekin bilgan odam o'sha yo'lni solsa sadaqa bo'lar ekan. Bir-bir bilan chiroyli muomala qilish, bir-biriga yaxshilik qilgan odamga chiroyli muomala qilishlik. Lekin men afsuski bugun azizlar mana shunaqa bizga yaxshilik qilayotgan, ya'ni amr ma'ruf nahy munkar qilayotgan, yaxshilikka boshlayotgan, yomonlikdan qaytarayotgan bizni yo'limizni ravon qilib boshqa xizmat qilayotgan, bir-birimizga yordam berayotgan odamlarga nisbatan ham yomon muomalada bo'lib ketyapti. Bugungi kunda o'zini mana shu xizmat vazifasini o'tayotgan birodarlarga. Mana shu masjidlarimizda azizlar, juma namozini biz chiroyli ado qilishligimiz uchun,
yoki ko'chalarda bemalol yurishimiz uchun mana tashqarida xizmat qilib turganlar bor. Ichki ishlar xodimlari turibdi. Yo'l harakat xavfsizligini himoya qilib turgan yigitlar turibdi. Ko'p ko'zimiz tushib qolyapti-da, o'sha masalan odamlar mashinani noto'g'ri joyga qo'yadi. Ularni vazifasi kelib aytishlik, yo'ldan aziyatni ketkizadi, aytadi. Hurmatli haydovchi, aka, hoja aka, shu mashinani shu yerga qo'ysiz, bu yerdan kelayotgan mashina chiqmay qoladi yoki shifoxonani to'sib qo'yadi. Yo'q, sen dedi, mani yo'limni to'sib urushayotganini ko'ryapsiz. Umuman azizlar, ko'pchilikni xizmatini qilayotgan, xalqni xizmatini qilib turgan, xalqni obodligi yo'lda xizmat qilib turgan xizmatchilar u kim bo'lishidan qat'i nazar, u mayda o'sha kommunal to'lovni xizmatida bo'ladimi, ichki ishlar bo'ladimi, kim bo'lsa ham xalqni xizmatida, xalqni tinchligida, xalqni farovonligida yuribdimi, ular bilan qo'pol muomala qilib urushib bo'lmaydi. Kim bo'lsa, agar biz o'zimiz chiroyli husnul muomala qilsak, ular ham shunga yarasha muomala qiladi. Bu albatta har tomonga taalluqli. Hamma musulmon borki u nima ishda ishlasin, qayerda bo'lsin, bir-birimiz bilan husnul muomala qilishimiz kerak. Husni odobda turishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan namuna olishlik kerak azizlar. Payg'ambarimiz alayhisolam hech qachon qo'pol bo'lmaganlar, dag'al bo'lmaganlar. Hatto qarang, bittasi kelib orqasidan mana bu ridolarini kiyib turganlarini mana tortib bo'g'ib olgan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam. Yana nima uchun deb menga dedi, "Ali ajratgan zakot puldan ozroq berding" deb. Sahobalar bor, qanaqa bo'ladi bo'lmasa o'sha mahalda. Lekin ular g'azablanib hamma sahobalar tashlanganda ham Rasululloh ularni to'xtatib, o'ziga keltirib, mana shunga so'ragan narsasini beringlar deganlar. Bir og'iz gapirmaganlar. Hatto qizarib qolgan. Rasulimiz alayhisolatu vasallam odob nuqtai nazaridan hammaga namuna bo'lganlar. Biz u zotning ummati o'laroq ana o'shalardan, o'shalarning odobidan o'zimizga tarbiya olishimiz kerak.